Do'stlar, assalomu alaykum. Avvalambor, bugun sizga ko'rsatadigan uyimizda mana uy egasi nomeri qoldiryapman. Bu ko'rib turgan ko'chamiz Izza ko'chasi. Shu ko'chadan biz to'g'ri borsak, o'ng qo'lda O'rizor bozor, chap qo'lda Ipodrom bozori, Izza bozori keladi. Ushbu yo'lning boshida Nursaroy to'xonasi, chapga kelsak, Uchtepa hokimiyati, Uchtepa rudisi, orientirim juda ham zo'r, lokatsiyasi zo'r. Maktab, Rus maktabi 150 metr, O'zbek maktabi 200 metr, Rus maktab, bog'cha, hammasi shundoqini yonimizda. Havas market, marketlar juda ham ko'p, yana eng yaxshisi shundoqini yonimizda, mana Nursaroy to'yxonasi orqa qismida ekopark, ya'ni Uchtepaning bog'i. Bu Chilonzor tumani ham, Uchtepa tumaniga ham kiradi. Ko'pchilik Chilonzor dahasida bilar ekan. Albatta videoni ko'rib boring, mana ko'rib turgan uyimiz 10 sotli katta hovli. Hovlimizda nima bor? Hamma narsa bor. Qanaqa qulayliklar bor, sizlarga ko'rsatib boraman. Albatta uyimizdan oldida bog', avtomashina qo'yish uchun kamida 10 ta mashina sig'adigan joyimiz bor. Podval qismi 1-chi, 2-chi qavat. Va albatta mana uzun darvozaxona avtomatik ochiladigan darvozaxonamiz. Yuqorida kameralar qo'yib qo'yilgan. Demak, hovlim bitta ko'rsataman-da va chiqib turib podvalda sizlarga ko'rsatib boraman. Bismillahirrohmanirrohim. Uzun yo'lakcha, navez yopiq, bu yerda kamida 10 ta, bo'lmasa 20 ta mashina sig'adirsa bo'ladi. Asosiy eshigimiz, yonida sanzil, tashqarida sanzillar. Uyimizda 2 ta bo'lakdan iborat va uyimizning markazida bu bog', ya'ni har xil meva daraxtlar bor, hammasi mevaga kirgan. Tepada terrasa bor va bu yerda 3 ta xonamiz bor. Bu yerda endi yangi kelin kuyovlar bo'lgani uchun uyga kirib o'tirmadik. Albatta xaridor bo'lib kelsangiz bemalol ko'rsatishadi. Shunaqa chiroyli remontlar qilib qo'yilgan. Buni tagida ham yana podvali bor. Tashqarida oshxona, tapchan, xonadon ichida bitta oshxona, bitta zal, bitta spalni, bitta sanzur alohida qilingan. Yana bitta plus tarafi uyimizdan tashqari tomonidan ham podvalga tushsak bo'ladi va ichkari tomondan ham podvalga tushadigan joyimiz bor. Albatta e'tibor bilan ko'ring, layklarni ayamang, narxini, telefon raqamlarini qoldiraman. To'g'ridan-to'g'ri uy egalariga murojaat qilib, ushbu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Menga juda ham yoqadi lokatsiyasi. Kanalizatsiya bor, bu shahar, Toshkent shahri Chilonzor dahasida joylashgan 10 sotli hovli. Menimcha Chilonzorga ham Uchtepaga ham juda ham qulay bo'lgan lokatsiya aynan mana shu uyimizda bo'ladi. Uyning oldida qarang, chiroyli daraxtlar bor, bu o'rik daraxtlari, hammasi mevaga kirgan archalar, ya'ni juda ham havosi toza bo'lgan hududdan birida turibmiz. Keyin tadbirkorlar uchun, nima uchun bu joyni maqtayapman? Tadbirkorlik qilish uchun juda ham zo'r. Albatta, yoki o'zingiz qiling tadbirkorlik yoki ushbu xonadonni sotib olib, tag qismini ijaraga berib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni podval qismini oz ko'rasiz, juda ham kattagina maydonga ega. E'tibor bering. Juda ham kattagina plashatkamiz bor. Kusiy ham bo'ladi. Razvedkalar hamma joyda yetarli, atapliy tizimlar juda ham zo'r. Muhimi xonadonni podval qismida fortishkalar bor, ya'ni havoni almashtirsa bo'ladi. Yana nima qulayligi bor? Bu joyni berib qo'ygansangiz ijaraga, siz o'ylashingiz mumkin, qayerda ovqatlanadi, qayerda bu hojatxona, yuvinish nimalari foydalanadi deb aytishingiz mumkin. Mana ovqat qiladigan joyimiz gaz olib kelib qo'yilgan. Yangi spistitsiyalar, yangi rakvinalar, unvanlar hammasi qo'yib qo'yilgan. Uning ortida sanuzel, dush, unitaz, hamma narsa bor. Hammasi absolyutno ishlaydi. Mana hammasi ishlaydi. Albatta qulaylikni ko'ring, ya'ni xonadoningizdan tashqarida, ya'ni uyda ichiga kirib yurishmaydi, ya'ni ishchilar uyda ichiga kirmaydi. Shu yerda o'zlarining ishini davom etib, ovqatini ham bemalol qilib, ya'ni yuvinish xonasi ham alohida qilingan. Ikkita darvozadan kirsa bo'ladi, ya'ni ikkita eshikdan. Bu joyimizda bu katyolni xonamiz. Alohida eshigi bor, ya'ni yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana katyolni xonamiz, dukkontli nemetsk katyol. Hammasi mavjud, boiler, ariston, hammasi qilingan.
Ve ushbu joydan bize hovlining ichiga kirib ketsak bo'ladi. Bu hovlimizni yani ko'rinishi bize mashina oldida sizlarga video qilgandik. Kiraverishda. Albatta, kimga shu joy ma'qul bo'lsa, sizlarga ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qiling. Makler yo'q, realtor yo'q. Bemalol xonadon egalaridan ushbu uyni sotib olsangiz bo'ladi. Asosiy temir eshigimizni demak xonadan kirib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uzun yo'lakcha. Yo'lakchamiz kiruvchi chiroyli kabina qilib qo'yilgan. Bu yerdan biz xonalarga kirib kirsak bo'ladi. Hozir men oshxonani ko'rsatib boraman, ya'ni ayollar mashg'ulot o'tkazadigan joyimiz. Va kuchni mebellar hammasi tayyor. Shundoq qilib kirib yashaydigan. Biz bu yerdan ham uyni ichiga kirib borsak bo'ladi. Biz hozir zaldan ko'rsata qolaylik. Ya'ni holdan. Juda ham chiroyli proyekt qilingan. Uyning ichidan biz ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Mana chiroyligina dam olish zonasi hol qilingan. Bu yerda zal o'rnidan ham foydalansak bo'ladi, sababi eshigimiz bor kirganimizda. Va bu tarafta spalni joylashgan. Bu yerda ovqatlanadigan alohida joy qilib qo'yilgan, oilaviy ovqatlanib, suhbat quradigan xonamizni poldan ko'tarib, chiroyli tapchanga o'xshatib, xon taxtalar bilan ya'ni uyga ko'rk qo'shib turibdi. Bu yerdan biz asosiy zalga kirib borsak bo'ladi. Va to'g'ri eshigimizdan zalimizning uzunligi juda ham uzun, eniga ham ya'ni uy egalarining ma'lumotiga ko'ra zalning o'zini uzunligi 15 metr, eniga 7 metr. Tasavvur qiling, 15 ga 7 zalning uzunligi. Atologimiz balandligi mana shu 3 metrdan kam emas. Chiroyli qilingan, derazasi 3 ta deraza qo'yilgan, hammasi ko'chaga qaragan, shovqin eshitilmayapti. Bu yerda tambur deyiladi. Bu yerda ham bitta kichkina xona qilib qo'yishgan. Asosiy eshigimiz mana shu ko'rib turgan akfon orqasi temir eshigimiz bor. Bu yerdan ham kirib kelsak bo'ladi. Shunda dorizaxonadan kirganimizda o'ng qo'ldagi eshik bo'ladi. Albatta uyimizni sifatli shishdan qilingan, mana pollarni ko'rib turibmiz, chiroyli parket deydi, parket deydi, shunaqa pollar qilib qo'yilgan. Bu yerda alohida sanuzel, unitazlarimiz, jakuzi vannasi. Bu ortida esa xotinlar yotoqxonasi. E'tibor beramiz. Birinchi qavatda ya'ni bitta spalni, oshxona, общий санузел, kattagina hol, dam olish ovqatlanadigan xonamiz, katta zal va uning yonida yana bitta xonamiz bor. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilib boramiz. Albatta, ikkinchi qavatda sizlarni bir nechta xonalar kutib turibdi. Uyimizning kattaligidan ya'ni nima deydi? Bahayvatligidan o'zining savlatini ko'rsatyapti. Bu yerda ham chiroyli dam olish zonasi qilib qo'yilgan. Ikkita eshikli xonamiz va bu yerda ham ikkita xona va bu tarafta ham yana ikkita xona. Yuqori qavatda o'zida 6 ta xona sanadik plus terrasa mavjud. O'ng qo'ldan boshlab ko'rsatib boraman. Qo'rida общий санузел. Bu yerda ham ota-onalar uchun spalni qilsak bo'ladi. Va bu tarafda ham ota-onalar uchun spalni qilsak bo'ladi yoki farzandlar uchun. Bag'ri keng juda ham katta xonadon. Sotuvda narxi ham ancha arzon aytishyapti. Yana bitta bolalar xonasi ko'chaga qaragan deraza romlarimiz bor. E'tibor bering. Juda ham zo'r lokatsiyadagi joylashgan uyimiz. Bu yerda yana bitta xonamiz,
yukarıda o'zi 6 spalni joylashgan. Bu xonamiz berk ekan. Bu общий санузел, yana bitta санузелimiz. Va mana bu yana bir bolalar xonasi. Do'stlar, mana xonadonni men qo'ldan kelgancha ko'rsatdim. Yana bir marta qaytarib o'tdim manzillarni. Toshkent shahri, Chilonzor dahasi yoki Uchtepa tumani, Izzi ko'chasida joylashgan. 10 sotilik katta hovlimiz sotuvda, narxlarni ekranda yozamiz va telefon raqamini qoldiramiz. Orientirlarimiz ikki bog', Havas, Uchtepa hokimiyati, Uchtepa ruvdisi, Nursaroy to'yxonasi va bir nechta maktablar, ya'ni maktab adreslarini, uy egalarini so'rasangiz bo'ladi. Mana shu xonadon sotuvda. Hammaga rahmat, sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishchi xayr bo'lsin. Nursaroy to'yxonasi. Biz chapga burilamiz. Orqamizda uchastka. Yus bor. Havas bor. Yo'l tomonda ekopark. Uchtepada bog' hisoblanadi. Ekopark darvozasi. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of things. Some things are not the same as they were a year ago. But I'll be okay. I move on each and every day.